Hammaga assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun yana video qo'yishga qaror qildim. O'tgan safar video qo'ydim. Kuponlar hammasi o'tdi. Videodagi kuponlar, lekin sizlardan like degan narsa yo'q ekan. И kanalimga ham tekin kupon tashlaganim yo'q. Chunki like bosilmaydi, anaqa yo'q. Like bossanglar, men tekin kuponlardan и YouTube'ga har kuni o'tadigan kupon chiqaraman. O'tgan safar ham ko'rlang, uyaltirib qo'ygan yo'q, kupon o'tdi bittada. Bugun ham bitta zo'r kupon qilamiz, bolalar. Chempionlar ligasi bor ekan. Bitta laykni zo'r qilib bossanglar, har kuni o'tadigan kuponlarni videosini qo'yaman. Ana boshladik. Qarabag' Newcastle. Qarabag'ni bitta goli. 0.5 golini olamiz. Brugge Atletico Madrid. Bruggeni ham bitta golini olamiz. 1.05 dan ko'p. Bodo Glimt Inter. Bodo Glimtni ham 0.5 golini olamiz. Ye, вообще chuqurlashib ketyapmiz. Mayda koeffitsient bo'lib ketyapti. Kerak emas. Nima qilamiz? Biz 3 ta komandadan 6 koeffitsient qilishimiz kerak. Qarabag' darvoza tomon aniq zarba tepiydigan komanda. Birning individual totali qilamiz 4tadan ko'p, 4tadan ko'p. 2 koeffitsient. Bruggenikini ham shunday qilamiz. Kupon uyaltirib qo'ymaydi, bolalar. 4tadan ko'p. 4 koeffitsient bo'ldi. И Bodo Glimtnikini. Birning individual totali 4tadan ko'p. 7.3 koeffitsient bo'ldi, bolalar. 3 dona komanda. Ertalab bemalol ko'rsanglar bo'ladi, uyaltirib qo'ymaydi. Bo'lmasa yana bitta komandamiz chiqib ketib qolyapti. Qaysi komanda chiqib ketib qolyapti? Bodo Glimt, Inter, Atletico Madrid. Qarabag' chiqib ketib qolibdi. Ha, darvoza tomon aniq zarba birinchi o'chirib tashladi anaqasini. Birinchida ham 1.5 tadan ko'p oldik. 6 koeffitsient bo'ldi, bolalar. Kuponimiz. Bosaveramiz. Hozir birinchi navbatda bitta like bosamiz. Videoga bitta like bosib, Telegram kanalimizga hamma o'tib olsin. Kuponlarni beraveraman. 3 ta komanda 6.2 koeffitsient, bolalar. Bosadigan joyi. Biz bunga 500 ming so'm uramiz. 500 ming so'm urdik. Hammaga rahmat, bolalar, sog' bo'linglar. Bu kupon 100% ishlaydi. 99% ishlaydi. Bemalol ko'rib, ertaga natijasini aytib yuborsanglar, yozib qo'ysanglar bo'ladi. Kupon ishlaydi, bolalar, xavotir olmanglar. Like bosilsa har kuni shunaqa o'tadigan kuponlar chiqarib boraveraman. Bitta-bitta like bosib, Telegram kanalga shunday o'tib olinglar. Telegram kanalga mana shu kuponni tashlab qo'yaman hozir.